Videoda reklama yo'qligi uchun like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Assalomu alaykum azizlar. Zamzam so'zi past ovoz bilan gapirish degan ma'noni anglatadi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam yer yuzidagi eng yaxshi suv Zamzam suvidir dedilar. Ochlikni qondirish uchun ichganning ochligini, chanqog'ini qondirish uchun ichganning chanqog'ini qondiradigan muazzam suv budir. Muqaddas hisoblangan va asrlar mobaynida millionlab kubometr suv chiqqaniga qaramasdan, Zamzam suvining manbai hali ham aniqlanmagan. Lekin yaqinda bir guruh g'avvoslar kamera bilan Zamzam suvi qudug'iga sho'ng'ishdi va quduqdagi barcha narsani mana bu tarzda kamerada aks ettirishdi. 136 metr chuqurlikkacha sho'ng'igan g'avvoslar hech qanday suvning manbaini aniqlay olishmadi. Bu esa Zamzam suvi manbaining hozirgi kungacha topilmaganini isbotlaydi. Ammo cheksiz Zamzam suvining borligi haqiqatan ham bir mo'jiza. Arab yarim orolining eng quruq vodiysida bunday yuqori sifatli va ko'p suv chiqishi sizningcha ham bir mo'jiza emasmi? Zamzam qudug'ining yaqinlarida katta va kichik boshqa turdagi quduqlar bor. Lekin undagi suvlar yo haddan ziyod mineralli yo bo'lmasam nihoyatda tuzlidir. Lekin hech birining Zamzam suvidek muvozanatlashgan mineral darajasi va sifati yo'q. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti hisobotlariga ko'ra, Zamzam eng ichishga yaroqli sog'lom suvlardan biridir. Zamzamning mo'jizaviy foydalarini yapon va nemis olimlari ham bayonotlari bilan tasdiqlashmoqda. Olimlar Zamzamning azon aytilganida tiniqlashishini, qo'ng'iroq chalinganda esa xiralashishini aytishmoqda. Yapon olimi doktor Masaru Emoto Zamzam kristallarini mikroskop ostida tekshirib ko'rdi va suvning molekulyar, ya'ni kristall tartibining o'zgaruvchan chastotalarga nisbatan o'zgarganini ko'rdi. Emoto Zamzam kristallarining qo'ng'iroq ovozida xiralashganini, Qur'oni Karim va azon ovozida esa tiniqlashganini sezib qoldi. Zamzam haqida yozgan kitobi bilan Yaponiyada eng ko'p sotilgan adabiyotlar orasiga kirgan doktor Emotoning fikricha, Zamzam jismoniy va kimyoviy xususiyatlari tomonidan yer yuzidagi butun suvlardan farqlidir. Shuningdek, Emoto Zamzam atrofida sodir bo'lgan barcha o'zgarishlarni qayd qilib boradi. Tarkibi juda farqli. Bu uni dunyodagi boshqa elementlarning eng afzali qilmoqda. Musulmonlarning nima uchun kasalliklarni davolash umidi bilan Qur'oni Karimdan suralar o'qib, suvga puflashlarini yanada yaxshiroq tushuna boshladim deb aytib o'tgan. Qilingan boshqa bir izlanmada esa nemis olimi doktor Pfeiffer hayratlanarli bir haqiqatga duch keldi. Zamzamda fermentatsiya xususiyati borligini, bir stakan Zamzam suvi bir chelak oddiy suvni tozalaganini va bu xususiyati bilan birga energiya va shifo manbai ekanligini aniqladi. Doktor Pfeiffer shu bilan birga Zamzam suvi hech qanday yo'l bilan o'zgarmaydi, ammo o'zgartiradi. Juda ajoyib bir tajriba o'tkazdim. Bir tomchi Zamzam suviga 100 tomchi oddiy suv qo'shib aralashtirdim. Keyin shuni ko'rdimki, suvning barchasi Zamzamga aylanibdi. Buning sababi nima? Nimaga? Zamzamda shunday bir energiya borki, boshqasini o'zgartiradi, ammo o'zi o'zgarmaydi demoqda. Amerikada o'tkazilgan test natijalariga ko'ra, Zamzam suvi ichida mikroorganizm va bakteriya saqlanmagan yagona suv deb topildi. Yevropada qilingan laboratoriya tadqiqotlari esa mikrobli kasalliklarga qarshi shifo bo'lgan Zamzamning tarkibida boshqa suvlarga nisbatan juda kam oltin gugurt borligini va shu bilan birga juda to'yimli ekanini aytmoqda. Zamzam suvining yana bir juda qiziq va hayratlanarli xususiyati bor. Zamzam inson tanasidan boshqa suvlar kabi siydik shaklida emas, terlash yo'li bilan chiqib ketadi. Uning manbai sirli qolishiga qaramasdan, dunyoning eng mo'jizaviy va eng foydali suvi bo'lgan Zamzam sizningcha ham ajoyib va betakror suv emasmi? Buning uchun Allohga qanchadan qancha shukrlar qilsak, ozdir.